Bu akımız öz 60 yaşmış Aksu'dan. Bu akımızdan yürekninki aş çoğun kilapan bilen işqanat kilapandan mesele çıqılı qilib 3-4 yıl bop tükenlikin bu akımız ma'lum sebepler tufaydan mushu kasal vaqtida davolamay avval xil yig'ilish qopti ekan. Bu doktorxona kelgan chaqda bu operatsiya qildiraman deb kepti doyundan ko'rib, lekin ayolni ilib kepti. Qarasak bu akımızdan avval ig'ar. Shundan bu akımızda doq eng yaxshisi mushu o'g'lingizni to'lab kelgandan keyin o'g'lingiz kelsin operatsiyani qilay debdi doqimda. Bunda deyishimizning maqsad bu operatsiyani qilib bo'lmaydi emas, lekin qilib bo'ldi. Haqiqatan operatsiyaniki xatir cho'ng. Birash qilib qolsam-da, barchamiz yolg'iz qolmasin deb o'g'limni to'lab akeldik. To'lab akelgandan keyin operatsiyani qildik. Operatsiyada bu akimiz mazlumda jipat ta'til ekan. Oxirgi natijasi biz o'ylagandan jiq yaxshi asli kelishi. Bizning o'ylaganimizdan jiq yaxshi. Endi men bu akimizning operatsiyada ekan harakat qilgan, tomoq yegan altini avatib qo'ydim. Ko'rib baqsangiz bo'ldi. Bu davolashni o'ngishli desak bo'ldi. Masala so'raydiganlar 181 998 87 34 mushtumlarni undarga qaytib masala so'rasang bo'ldi. Bu akimizning motivan turish bo'lib ekan operatsiyaga unda pek jiq o'ylag'imizdek jiq bo'lib ketmadi. Masala so'raydiganlar unlarning qaytib masala so'rasang bo'ldi.